Assalomu alaykum ushbu kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz tetiklashish uchun 5 daqiqa. Ishingizni tugatib bo'lguncha bosh ko'tarmay, keyin 1 soat dam olib, hordiq chiqargandan ko'ra charchoq sezila boshlaganda yo'q, 5 daqiqagina dam olishning samarasi ko'proq deyishadi. Bu ayni haqiqat. Ayniqsa, aqli mehnat bilan mashg'ul bo'lgan hamda tinimsiz o'tirib ishlaydiganlar hech bo'lmaganda har 2 soatda 5 daqiqalik tanaffuslar qilib turishlari shart. Bu tanaffusda charchoqni tez oladigan va ta'siri tez bilinadigan quyidagi oddiy mashqlar tavsiya qilinadi. Bular: butun ko'krak qafasingiz bilan 3 marta chuqur nafas oling. Quloqlaringizni avval tepadan pastga, keyin chapdan o'ngga uqalang. Og'zingizni xuddi kulayotgandek oching va tishlaringizni ko'rsatgan holda jag'ni tepaga, pastga harakatlantiring. Yuzlaringizni ishqalang. Gardaningizni uqalang. Qo'llaringizni bir necha bor qoshlar bo'ylab yurgizib qo'ying. Ikkala qo'lingiz bilan xuddi yuvayotgandek yuzlaringizni uqalang. Har 2 soatda qilinadigan kerak bo'lgan bu mashqlar yodingizdan chiqib qolmasligi uchun qo'l telefoningiz xotirasiga eslatuvchi signalni qayd etib qo'ying. Uning badan tarbiya daqiqalariga chaqiruvchi ovozi yangrashi bilan o'tirgan joyingizdan turib, yo'lakka chiqishingiz va yuqoridagi mashqlarni bajarib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu mashqlarni muntazam bajarishga o'zingizda kun topa olsangiz, uzoq va harakatsiz ish kunidan so'ng bo'ladigan odatdagi o'ta horg'inlik va charchoqlar bir oz yengillaganini sezasiz. Mashqlar ko'p vaqtingizni olmaydi, ammo undan oladigan foydangiz juda katta. Doimo salomat bo'ling.